Assalomu alaykum qadrli Sportsuz saytining kuzatuvchilari, qadrli futbol muxlislari. Bugun biz Namangandagi Navbahor markaziy o'yingohiga tashrif buyurdik. Qadrli do'stlar, xabaringiz bor, ayni daqiqalarda O'zbekiston Super Ligasi 22-chi turdan o'rin olgan Navbahor hamda Nasaf o'rtasidagi bellashuv shohidiga aylanamiz. Jamoalar maydonga chiqib kelmoqda. Biz ham kutib olamiz. Navbahor hamda Nasaf futbolchilari BFL matriyasi sadolari ostida maydonga tashrif buyurmoqda. Stadionda muxlislar u darajada ko'p emas, ammo tomoshabinlarning oqimi davom etmoqda. Uchrashuv bosh hakamlari birinchi bo'lib maydonni saf tortmoqda. Navbahor to'laligicha ko'k libosda harakat qilsa, mehmon Nasaf futbolchilari to'laligicha oq formada maydonda to'p tepadi. Jamoalarning tarkiblarini sizlarga hozir tezda o'qib eshittiraman, chunki o'yin juda ham shiddatli boshlanish ehtimoli yuqori, shu boisdan ham balki tarkiblarni sizlarga keyinchalik o'qib eshittirish imkoni topilmay qolishi mumkin. Agar shunday bo'lsa, men roziman, chunki biz bu uchrashuvga juda katta e'tibor qaratganmiz. Nafaqat biz jurnalistlar, ommaviy axborot vositalari, balki muxlislar, neytral tomoshabinlar ham mana shu o'yinni diqqat bilan kuzatishyapti. Bugun Superligada boshqa o'yin yo'q. Hammaning diqqat e'tibori mana shu to'qnashuvga qaratilgan. Jamoa sardori, Navbahor jamoa sardori O'tkir Yusupov, Nasaf jamoasi yetakchisi Umarbek Eshmurodov hozir ular esdalik uchun rasmga tushib olishyapti. Demak, vaziyatdan foydalanib mehmonlardan tarkibni o'qib eshittiramiz. Nasaf jamoasi darvozasida 35-chi Abduvoq Ne'matov, 2 Alibek Davronov, 5 G'olib G'aybullayev, 7 Akmal Mazgavoy, 17 Suhrob Nurulloyev, 19 Mateus Lima Cruz, 34 Sherzod Nasrullayev, 77 Oybek Bozorov, 88 Marko Stanoyevich, 92 Umarbek Eshmurodov, 99 Azizbek Omonov. Zaxiradagi futbolchilar 54 Adhamjon Musulmonov, 8 Zafarmurod Abdurahmatov, 9 Javohir Siddiqov, 10 Andres Chaves, 18 Bahrom Abdurahimov, 21 Doniyorjon Narzullayev, 25 Bekjon Rahmatov, 32 Zafar Hakimov, 36 Azizjon Ahrorov. Nasaf klubi bosh murabbiyi Ro'ziqul Berdiyev. Endi esa navbat Navbahor futbolchilarining tarkibiga. Asosiy tarkib: 1 O'tkir Yusupov, 5 Milosh Milovich, 6 Ibrohim Yo'ldoshev, 10 Jamshid Iskandarov, 13 Filip Ivanovich, 14 Jamshid Boltaboyev, 17 Abrorbek Ismoilov, 19 Doniyor Abdumannopov, 21 Temurxo'ja Abduxoliqov, 22 Igor Golbin, 77 Asadbek Sobirjonov. Zaxiradagi futbolchilar 12 Ignatiy Nesterov, 4 Azimjon Ahmedov. Mana hozir sizlarga jamoalarning tarkiblarini va ularning joylashuvini namoyish etib beryapti translyatsiya rejissori Azamat Umarov. Asosiy tarkib va jamoalarning sxemasi bilan tanishib bormoqdasiz. 20 Musaffarjon Mo'minov, 23 Yovan Jokich, 27 Shahboz Jo'rabekov. Uzatma ko'ramizmi? Yerlatib bo'lyapti. Jamshid Iskandarov o'ng oyog'i bilan zarba berdi. Darvozada Abduvoq Ne'matov chiqmadi. O'g'ri darvozabonning o'ziga yo'naltirdi. Xo'p. Nurloyev uzatma, zarba beradi Oybek Bozorov. Yo'q, to'pni biroz uzoqlashtirib yubordi. Jarima maydonida 2 nafar futbolchini aldab o'tib zarba berdi O'tkir Yusufning. To'g'ri qo'liga borib tushyapti. Jamoa joniga oro kiryapti. Jumladan oxirgi o'yinda bir necha raqibdan o'tdi. Marko zarba berish pozitsiyasiga chiqib boryapti. U zarba ham berdi. O'tkir Yusupov o'z o'rnida. 3-chi turda mana hozir Markoning zarbasini takroran bizga to'pni sheriklariga oshirdi. Maydonda Navbahor vakili yotibdi, lekin Nasaf futbolchilari to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yuborish xohlamayapti. Bu vaziyat zarba bilan yakunlanyapti. O'tkir Yusupov o'z o'rnida qaratsa ham bo'ladi. Asker Najafaliyev. Mana takror lavha orqali hozir hujumni ko'rib oldik. Qay tarzda yakunlanganligini hisoblanadi. Diqqat bilan kuzatamiz. Masalan, Sobirjonov, Temurxo'ja Abduxoliqov jarima maydoniga to'pni yetkazib berilyapti. Jamshid Iskandarov ikkinchi bor zarba beryapti.
Hücum devam etti. İkinci tempo var. Bunun lekin top maydonni tark etti. Yo'ldoshev topni maydon saqlab qola olmadı. Mana takror lavha bizga namoyish etilyapti. Skenderovning o'zi ikki bor zarba yo'lladi. Eshmurodov. Hakam soatiga qarab qo'yapti va hushtagini chaldi. Nasaf hamda Navbahor o'rtasidagi Navbahor tarkibida mana shunday o'zgarish. Ro'ziqul Berdiyev esa Nasaf futbolchilarni hozir mana shu tarkibini o'zgarishsiz qoldirdi. Uzatmami? Uzatma bo'ldi. Kimga? Abduvoh Ne'matov. Birinchi urushda xatoga yo'l qo'ygandi. Uning baxtiga himoyachilar to'pni unga yetkazib berishni uddaladi. Vaziyat mana shunday tus olmoqda. Mana darajada ko'pchilikni tashkil etmayapti. Mana endi 5 kishi bo'lib turibdi. Juda ham chiroyli vaziyat. Kim? Qaytdi vaziyat. Lima Cruz bo'sh qolgan darvozaga to'pni yo'naltirdi. Gol ekan bu gol. 73 daqiqa. Albatta varishga tushadi. Lekin bu vaziyat juda ham chiroyli hozir sodir etildi. Diqqat bilan tomosha qilamiz hozir. Lima Cruz biz ko'rib tomosha qilamiz. Mana hozir kadr. Top chiziqni kesib o'tdimi, yo'qmi? Bizga bu epizodda ko'rish qiyin. Sherzod topni uzatgan edi Lima Cruz. Qani, bu vaziyatda bizga top ko'rinmay qoldi. Hozir diqqat bilan ko'ramiz. Ya bu kadrda bizga xalaqit berganlar ham. Ha, mana bu kadr boshqa. Xo'p, bizda bu kadr bor. Mana diqqat bilan ko'ramiz. Qani, takror top chiziqni to'laligicha kesib o'tganmi, yo'qmi, shuni bilish kerak. Hakam golni, demak, inobatga olgan. Uzatma kimga edi bu? Qanday zarba Jamshid Iskandarovdan. Havodagi topni to'xtatmasdan darvozaga yo'naltirdi, ammo biroz noaniq ketdi. Stadionni larzaga keltirdi. Ha, bunisi bor gap. Abduvoh Ne'matov topga otildi. Ushbu to'xtalishdan foydalangan holda Samvel Babayan futbolchilar ko'rsatma bermoqda. Mana takrorlar namoyish etilyapti. To'pli trayektoriyasi. Samvel Babayan kutilmagan yurishni amalga oshirdi. To'g'ri, o'yin qovushmagandir mana bu vaziyatni ko'rdingiz. Temurxo'ja Abduxoliqovni, ammo hozir tanlagi hujumchining o'rni ancha beqiyos bo'ladi. Albatta Tomaning yo'qligi baribir ta'sir o'tkazmay qolmaydi. Mana hozir xavfli vaziyatni Iskandarov diqqat bilan kuzatamiz ushbu vaziyatni. Ha, Nasaf futbolchilari bo'sh hududlar qoldirmayapti deb turgan pallamizda mana bu holatda Abduvoh Ne'matov qahramonlik ko'rsatyapti. Ko'rdingiz-a? Golbin hozir paydo bo'lgan edi jarima maydoni ichida. Golbin bosh bilan zarba berdi. Abduvoh Ne'matov o'z hujum markazida hozir paydo bo'lyapti. Qiziq holat. Mana bu vaziyatda to'p qo'lga tegdimi, yo'qmi? Hozir buni keyin o'yin to'xtalganini bilib olishimiz mumkin. Muxlislar e'tiroz bildirmoqda. Futbolchilar so'rayapti, hozir diqqat bilan tomosha qilishimiz mumkin. Qani, to'p qo'lga tegdimi degan savolni hozir biz diqqat bilan ko'ramiz. Hozir mana bu lavha aniq bizga ko'rsatdi. Hozir Doniyorning qo'li ham yopib qolgandek kadrni. Hozir mana yana bir kadr. Yo'q, menimcha Doniyorning o'ziga tegdimi? Ochig'i anglab olish biroz qiyin bo'lyapti. 5 daqiqa qo'shib berildi. Menimcha uchrashuvga hozir vaqt qo'shib berish biroz shoshildi, chunki hozir VAR'ni necha daqiqa ko'riladi, necha daqiqa muhokama qilinadi. Biroz mana shu epizod o'tgandan keyin amalga oshmadi. Mana bu vaziyatni ko'ramiz. Mana takroran ochig'i bilmadim hozir. Bir qarashda Doniyorning o'ziga ham tekkandek. Bo'lib ketgan epizod har holda bizning kadrlarimiz yaqqol ko'zga tashlanmayapti. Balki tekkandir, balki yo'q. Berilmadi, demak VAR o'rganib chiqdi va vaziyatda
qoida buzilmagan deb topilyapti. Uzatma tezroq amalga oshirilishini so'radi. Futbolchilar hozir Azim Ahmedov akrobat usulida zarba yo'llagan edi. Abduvoh Ne'matov to'pni egallab olyapti. Katta ehtimol bilan bu oxirgi hujum bo'lishi mumkin. Abduvoh Ne'matov to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yubordi. Qarshiliklar bu vaziyatdan qanday foydalana oladi? Zarba berish mumkin. Javohir Siddiqov nuqta qo'yadimi? Yo'q, nuqta qo'ya olmadi. Juda ham qulay vaziyat edi. Akmal Mazgavoy hamon oxirgacha kurashmoqchi. Azim Ahmedov. Mana shu pallada Navbahor hamda Nasaf o'rtasidagi bellashuv yakunlanmoqda. Qarshiliklar Lima Cruzning yagona goli evaziga Namangandan qimmatli bo'lgan, balki mavsum yakunida oltinga teng bo'lgan 3 ochkoni qo'lga kiritmoqda. Qadrli do'stlar, ajoyib bellashuv shohidiga aylandik. Qadrli do'stlar, biz mana shu pallada transyasyonu yakunlaymiz. Sharhda Kamina Begzod Isayev bo'ldi. Sizlarga mana shu transyasyonu amalga oshirishda jonbozlik ko'rsatgan bizning bir qator hamkasblarimiz bor. Transyasyon rejissori Azamat Umarov, operatorlar Odilbek Faysullayev, Jasurbek Jo'rayev hamda Ali Ahmad Xo'jayev sizlarga mana shu Namangandan turib jonli efirni taqdim etdi.